Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, o'zimizni qadrdon kuzatuvchilarimiz. Salomareska российский jodida mosh press chiqarib ko'rsatib o'tilyapti mana. Faqat qo'l chiqaraverib chiqarib ko'rsataverasanmi, uka, deydiganlar uchun bu jodularimiz universal, qo'li quruq chiqaraveradi. O'shaning uchun bir so'z isboti bilan deganday, mana chiqargani mana shunaqa mana. Hozir ikkita pichoqda 220 tokda ishlayapti. Adreslarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Kerak bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar. Narxlari 4 milliondan 5 milliongacha, holatiga qarab tayyorlab beramiz. Mana shu turdagilarini. Arzonroq variantlari ham bor. Hop, нормальный lari o'zi 5 million so'm sotilyapti. Mana shu holatdagisi 5 million so'm. Akalar, kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yasizlar.